Charchamayapsizlarmi ishlar bilan? Zo'r funksiyada ishlayapman. Bugun ochilgan funksiya bilasizlar, mana Mo'y rayoni ochildi-yu, lekin yomon bo'lyapti. Mana bunaqa. Hozir ko'rsataman. Onasini esa mana. Ko'rsa tochkalarni qaranglar. Hammasi 30 ming, 30 ming. 1 kilometr, 1,5 2 kilometr bor. 30 mingdan ketyapti. Perigondan naqoy kerak yo'q, bor oxirgi paytlar. Menga juda yoqdi Mo'y rayon. Bugun ko'ramiz, ertalabgacha bo'lsa, ertalabgacha ishlaymiz. Mana ko'rib turganinglar hozir klientga olib boradigan adresimiz mana 1 kilometr 3 minut ko'rsatyapti. 14 ming plyus bilan bergan, 14 ming, 15, 18 ming, 20 ming plyus bilan tashlayapti. Bunaqa bo'lsa, Mo'y rayoni yaxshigina bir tashlab qo'yapti. Yana plyus tarafi Perigonda turib o'zimiz umrimizni qisqartirib oladigan vaqtda kelyapti. Tugatyaptimi deyman-da. Ko'raman, bugun polni video qilaman, katta obzor. Mo'y rayonida qancha ishlasa bo'ladi realni.